Xitoyda markazlashgan davlatning tashkil topishi dehqonchilik, chorvachilik, hunarmandchilik, savdo-sotiq va me'morchilikning rivojlanishida imkon yaratdi. Buyuk Xitoy devori esa ana shunday imkoniyatlarning mahsulidan biri edi. Sin Shi Huangdi o'z davlatini Xun qabilalaridan himoya qilish maqsadida Shimoliy Xitoy bo'ylab qurilgan devorni yanada mustahkamlashni buyuradi. Bu tarixda Buyuk Xitoy devori Xitoy tilida esa Wan Li Chongchang deya ataladi. Wan Li Chongchang 10 ming li uzunligidagi devor bo'lib, li atamasi Xitoyda uzunlik birligi hisoblanadi. 1 li 400 metrga teng bo'lgan. Devorni qurish ishlari miloddan avvalgi 4-asrda boshlangan. Devor qurilishiga Min Tian qo'shinidan 300 ming askar, juda ko'p harbiy asirlar va turli jinoyatchilardan iborat jami 2 million kishi jalb qilingan. Devor Liao Dun qo'ltig'i qirg'og'idagi Shanghai Guan shahridan boshlanib, g'arbda Dun Huan qalasigacha davom etgan. Devorning umumiy uzunligi 5000 kilometrga yetgan. Uning balandligi joyga qarab 6-10 metr, qalinligi esa 5.5-7 metr bo'lgan. Buyuk Xitoy devori yo'nilgan tosh, g'isht va loydan qurilgan. Devor bo'ylab 60-100 metrdan mustahkam minoralar ham bino qilingan. Devor va istiqomlarning yuqori qismlari kungiradar bezaklar bilan bezatilgan. Devor ustida 5 otliq askar saf tortib bemalol yura olgan. Buyuk Xitoy devori ham harbiy, ham savdo-sotiq ishlarini ko'zlab barpo etilgan. Devorni keyinchalik qurish va mustahkamlash ishlari 14-15 asrlarga to'g'ri keladi. 1953-yilda Chun Guan qalasi yaqinidagi qismi qaytadan ta'mirlanadi. Ushbu ulkan inshoot Alisher Navoiyning Saddi Iskandariy asarida Saddi Chin nomi bilan tilga olinadi. Buyuk Xitoy devori haqiqatdan ham juda uzoq tarixdan hikoya qiladigan ulkan inshootdir. Uni xitoyliklar bir necha asrlar davomida qurishgan. Devor qurishining bunday sekin borishiga sabab esa bir tomondan u vaqtlarda texnikaning rivojlanmaganligi bo'lsa, ikkinchi tomondan ko'chmanchi qabilalar tez-tez hujum qilib, devorni buzib ketishar. Yog'in-sochin va shamollar esa uni nuratib borardi. Bugungi kunda Buyuk Xitoy devori dunyoning eng qadimiy ulkan inshootlari qatorida tilga olinadi. Xitoy Xalq Respublikasining o'z tarixiga bo'lgan e'tibori tufayli endilikda ushbu buyuk inshoot turistlarning eng sevimli maskanlaridan biridir.